Assalomu alaykum. Men Xo'jobod tuman ixtisoslashtirilgan maktabining 11-sinf o'quvchisi Nurullo Omonovman. Assalomu alaykum. Ismim Mirzolimov Farangiz. Xo'jobod tuman ixtisoslashtirilgan maktabining 11-sinf o'quvchisiman. Ushbu maktabga 2022-yili davlat imtihoni asosida qabul qilinganman. Aniq fanlar yo'nalishida. Maktabga qabul qilinishim 2022-yil 6-sinfni yakunlagach, yurtboshimizning biz yoshlarga yana bir bor yangi imkoniyat taqdim etib, iqtidorli o'quvchilarni saralab olish va ularga malakali, professional o'qituvchilarni biriktirgan holatda ularga yangi zamonaviy bilimlarni berish maqsadida tumanlarda ixtisoslashtirilgan maktablar ochilayotgani haqida xabarni eshitdim va men shu maktabda o'qish ishtiyoqi paydo bo'ldi va hujjat topshirdim. Shundan so'ng hujjat topshirib 7-sinfga imtihon asosida qabul qilindim va men bu yerga kelganimda bildim, mendan ko'ra iqtidorli o'quvchilar bor, mendan ko'ra bilimli o'quvchilar bor va men buni ko'rgan holatda o'sha do'stlarim bilan birgalikda harakat qilib, yanada o'z ustimda ishlab, o'sha do'stlarim darajasiga yetib olishga harakat qildim va bu men muvaffaqiyatlarga erishishimda maktabimizning o'rni beqiyos. Atrofimda deyarli barcha o'qish uchun harakat qilayotgani uchun u menga ham qandaydir ta'sir qilib, yana ham ustimda ko'proq ishlashni xohish paydo bo'ldi. Sinfdoshlarim bilan deyarli har darsda qandaydir mavzularni birga muhokama qilib, o'zimiz ustimizda ishlaymiz, bir-birlarimizga savol berib, noto'g'ri joylarni to'g'rilab ketib, bir-birimizga yordam beramiz. Agar atrof muhitda deyarli hamma o'qishga intilsa, o'zini ustida ishlashni boshlasa, bu boshqalarga ham ta'sir qilib, ular ham o'zini ustida ishlashni, ko'proq bilim olishga intilishni boshlaydi. Men mana shu maktabimizdagi sharoit va imkoniyatlardan, shunday o'qituvchilarimizni berayotgan bilim ko'nikmalaridan unumli va to'g'ri foydalangan holatda fan olimpiadalarida ishtirok etib kelmoqdaman. Xususan asosiy fan olimpiadasida bir fandan emas, balki 3 ta fandan, ya'ni informatika va axborot texnologiyalari fanidan, matematika hamda geografiya fanlaridan ishtirok etib, tuman va viloyat bosqichlarida faxrli o'rinlarni egallab, diplom va pul mukofotlari bilan taqdirlandim. Bundan tashqari, O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi Iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining tashabbusi bilan tashkil etilgan Moliyaviy savodxonlik olimpiadasining viloyat bosqichida viloyatimizda faxrli birinchi o'rinni egallab, respublika bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritib, respublika bosqichida ham faol ishtirok etib, top 5 talik o'quvchilar safidan joy oldim. Bundan tashqari, shu Andijon viloyati Bosh prokuratura tashabbusi bilan tashkil etilgan kitobxonlik tanlovida Pirimqul Qodiriyevning Yulduzli tunlar asari asosida o'tkazilgan kitobxonlik tanlovida ishtirok etib, unda tuman bosqichidan viloyat bosqichiga muvaffaqiyatli o'tib, viloyat bosqichida ham barcha savollarga to'g'ri javob berib, 100 balldan 100 ballni qo'lga kiritdim. Shu 2026-yilda fevral oyida rus tili milliy sertifikatidan A darajaga erishdim va 2026-yilning aprel oyida ingliz tilidan sefr imtihondan B2 darajaga qo'l kiritdim. Bu yutuqlarim bilan men yana ham ko'proq o'zimning ustimda ishlab, diplomatiya yo'nalishiga o'qimoqchiman. Hozirgi paytda matematika va tarix fanlaridan sertifikatlar uchun tayyorgarlik ko'ryapman. Men oliy ta'lim muassasalariga muddatidan avval talaba bo'lib, vaqtimni to'g'ri foydalanish maqsadida bir necha fanlardan milliy sertifikat imtihonlarini topshirdim va ularda milliy sertifikatlarni qo'lga kiritdim. Xususan matematika fanidan A darajadagi, ona tili va adabiyoti hamda tarix fanidan B darajadagi sertifikatlarni qo'lga kiritdim va muddatdan avval talabalikni naqd qildim. Endi bu degani vaqtimni behuda sarflayman degani emas. Endi men hozir vaqtimni xorijiy tillarni o'rganishga va shu orqali xalqaro universitetlarga tayyorgarlik jarayonlarini olib boryapman. Mening maqsadim o'sha dunyoning top universitetlarida ta'lim olib, o'sha chet eldagi ta'limni o'zimizga olib kelgan holatda yoshlarga rivojlantirish. Bu olgan sertifikatlarimizni qo'lga kiritish albatta oson bo'lmaydi. Biz bularni qo'lga kiritish uchun albatta tizimli va tartibli holatda dars jarayonlarida ishtirok etdik va biz bu sertifikatlarni qo'lga kiritish uchun qo'shimcha kurs yoki repetitorlarga bormasdan o'sha maktabimizda tashkil etilgan dars jarayonlari va dars jarayonidan so'ng tashkil etiladigan to'garak jarayonlarda ishtirok etgan holatda bilim va malakalarimizni oshirib, o'sha o'qituvchilarimizdan foydalangan holatda bu yutuqlarga erishdik. Hozirda ko'pchilikni o'sha savol bo'lyapti, sertifikat bekor bo'lib ketsa nima qiladi? To'g'ri, sertifikat yo'q bo'lib ketishi mumkin, lekin biz o'sha sertifikatga tayyorgarlik jarayonida olgan bilim va ko'nikmalarimiz albatta yo'q bo'lib ketmaydi. Biz o'sha sertifikatlar agarda yo'q bo'lib ketganda ham o'z bilim va malakalarimizdan foydalangan holatda imtihon jarayonlarida talabalikka erisha olamiz degan umiddaman. Agar muhit yomon bo'lsa, deyarli hech kim o'qishni xohlamasdan har xil yomon niyat yo'llarga
kirib ketishni boshlasa, ular boshqalarni ham o'zlarining orqasidan tortib ketadi. Maktabimizda deyarli barcha o'quvchi o'z ustida ishlab, yangi marralarni, yutuqlarni qo'lga kiritishga intiladi. Oilada meni ota-onam, opa-ukalarim barcha qo'llab-quvvatlaydi. Bundan tashqari ustozlarning ham qo'llab-quvvatlagani menga juda ham katta ta'sir qilib, shu kungacha erishgan barcha yutuqlarim ularning yordami bilan bo'lgan. Ota-onam ko'proq o'qi deyishadi. Bilimsiz kamdan kam hollarda inson muvaffaqiyatga erishishi mumkin, lekin bilim bilan u kelajakda porloq yo'l ko'proq kafolatlangan bo'ladi. Shuning uchun bilim olish muhim deb hisoblayman. Bilim, ilm olish hayotimdagi ahamiyatiga to'xtaladigan bo'lsak, albatta ilmli inson bilan ilmsiz insonning o'rtasida anchagina katta farq bo'ladi. Bu xuddi o'sha Robert Kiyosaki aytgandek, boy va kambag'al odam orasidagi farq kabi. Men shu ilm yo'lini tanlaganman va men agar ilmli bo'lsam, davlatimizga, jamiyatga va xalqqa o'z manfaatimni yetkaza olaman degan maqsad asosida ilm olmoqdaman. Kitob insonga bilim beradi, dunyo qarashini kengaytiradi, tasavvurini kengaytiradi. Har xil vaziyatlarga turli tomonlardan ko'z tashlashga imkon beradi. Ko'proq jahon adabiyotini o'qib turaman. Oxirgi o'qigan kitobim Agata Kristini 450 da Paddington vokzalidan kitobi bo'ldi. Bu kitob asosan detektiv bo'lgani uchun shu sir va har xil jumboqlarni yechishi menga juda ham yoqdi. Bundan tashqari odamni o'z fikrlashini va dunyoga, vaziyatlarga har xil qarashini o'rgatadi. Maktabimizda kutubxona bor, u ham katta. Jahon adabiyoti, o'zbek adabiyoti aralashgan bo'lib, o'quvchilar istagan kitobini olib o'qishlari mumkin. Men bo'sh vaqtimni mazmunli tashkil etish maqsadida badiiy kitoblar, turli xil siyosiy va iqtisodiy mavzularda yozilgan kitoblarni o'qishga qiziqaman va kunimning odatda 1 soatga yaqin qismini mutolaa qilishga sarflayman. Men o'sha kitoblar o'qish uchun mutolaa platformasidan, shuningdek o'sha o'zim xarid qilgan kitoblardan foydalanaman. O'sha mashhur inson aytgani kabi, insonning o'z uyida bir kichik bog'i va shinam kutubxonasi bo'lsa, u dunyodagi eng katta boylikka erishib degan kabi, o'zimning xonadonimda o'zim uchun shaxsiy kutubxonani tashkil qilganman va men ona shu kutubxonadagi kitoblarimdan foydalanib, vaqtimni to'g'ri sarflab, badiiy kitoblarni o'qib boraman. Kitob o'qigan insonning fikrlashi, nutqi va dunyo qarashlari ancha o'zgaradi va u kitob o'qimagan insondan anchagina farq qiladi. Men so'nggi o'qigan kitobimga to'xtaladigan bo'lsak, o'sha avval ta'kidlab o'tganimdek, Andijon viloyati bosh prokurorining kitobxonlik tanlovida ishtirok etish maqsadida Pirimqul Qodirovning Yulduzli tunlar asarini o'qidim. Men avval o'qimagan edim, o'sha tanlov uchun o'qidim. Avval qiziqib ko'rardim. Men o'ylaganimdan ham juda ham ajoyib. O'sha buyuk bobokalonimiz Zahirida Muhammad Boburning bolalikdan to umrlarining oxirigacha bo'lgan davrlari, kechirgan hayot kechirmalari yozib o'tilgan. Men bu asarni o'qir ekanman. Bobomizning o'sha yosh bo'lishiga qaramay aql zehniga, o'sha davlatning, jamiyatni boshqarishiga va o'sha xalqparvar, vatanparvarligini o'qish orqali men o'zimga kerakli xulosalarni chiqardim. Ya'ni yosh bu belgilab bermaydi. Muhimi o'sha ishtiyoqimiz bo'lsa, harakat va maqsadimiz, his-tuyg'ular bo'lsa, biz albatta o'z yutuqlarimizga erisha olamiz. Men shu Yulduzli tunlar asarini o'qish jarayonida bu prokuratura tashkiloti tomonidan bejizga tanlanmaganini anglab yetdim. Sababi bu asarni o'qish davomida Bobur bobomiz haqida batafsil kerakli ma'lumotlarni qo'lga kiritdim. Men o'sha darsliklar davomida Bobur bobomiz qachon, qayerda tavallud topgani, 12 yoshda taxtni egallagani haqida eshitganman. Ammo ana shu taxtni egallashdan so'ng bo'lgan siyosiy voqealarni, o'sha tarixiy voqealarni batafsil chuqur o'rgandim. O'sha Bobur bobomizning Temuriylar saltanatini tiklash va uning o'z nufuzini ushlab qolishga qilgan harakat, mehnatlari, Bobur bobomizga uyushtirilgan fitnalardan, o'zining aqli va zehniyati bilan yosh bo'lishiga qaramay chiqib ketishi va shuningdek insonga, xalqlarga adolat bilan tinchlik yo'lida murojaat muomala qilishlari meni albatta ta'sirlantirdi va bu meni o'sha kelajagusida bo'lishi mumkin bo'lgan hayotiy faoliyatimda o'z xulosamni anglab yetdim. O'zim ko'proq qiziqib o'qiydigan kitoblar fantastik kitoblar, badiiy adabiyotlar va shuningdek tarixiy, siyosiy kitoblarga qiziqaman va ularni sevib mutolaa qilaman. Xususan yaqin o'rtada fantastik asarlarga keladigan bo'lsak,
O'zbekistonning yosh iqtidorli, yosh yozuvchilaridan biri Sa'dullo Quronovning Galaktikada bir kun kitobining 1, 2 va 3 qismlarini tugatdim va men juda ham ta'sirlandim. Sababi yangi O'zbekiston adabiyotining yangi namoyandasi bo'lgan holatda o'sha Nobel mukofotiga munosib holatda asarlar yozilgan va bolalar uchun o'sha kerak bo'lsa 11 yil o'qib, o'sha astronomik, kosmos ma'lumotlarni bilib tushuna olmaydigan ma'lumotlarni yosh bolalar uchun juda ham sodda qilib, tushunarli qilib, o'sha bir necha og'iz gaplardagina tushuntirib qo'ygan. Bu asarda shunday ma'lumot bo'ladiki, o'sha asarda boshqa sayyoralarda ularning ekologik muammolarga o'z vaqtida to'g'ri yechim bermaganligi va bepisand bo'lganligi natijasida ular o'z sayyoralaridan ayrilib qoladi. Bu bolaga shuni o'rgatadiki, sayyoramizni asrash, undagi resurslardan to'g'ri, unumli foydalanishni o'rgatadi. Qizlarni asosan muvaffaqiyatga erishishi uchun ota-onasi ulardan faxrlanishi, kelajakda o'z o'rnini topishi hayotda va o'z ustida ishlab yana ham yaxshiroq inson bo'lishga intilishi. Bu darajalarga erishishimda asosan intizom bilan vaqtni to'g'ri taqsimlay olish bo'ldi. Bundan tashqari kelajakda men o'zim ustida yana ham ko'proq ishlab, bundan ham yuqori darajalarga erishish istagim bor. Yoshlarga esa ko'proq kitob o'qish, jahon adabiyoti, o'zbek adabiyoti o'qishni tavsiya qilaman. Agar iloji bo'lsa, o'sha tillarning o'zida, ingliz tili, rus tilida o'qishsa, bundan ham yaxshiroq bo'ladi. Men ishtirok etgan barcha olimpiada tanlov musobaqalarida g'olib bo'lmagan bo'lishim mumkin, lekin men o'ylaymanki, o'shanda men mag'lub ham bo'lmaganman. Sababi men u yerda yangi do'stlar, hatto kamchiliklar ustida ishlash haqida o'rgandim va men shunday mag'lubiyatga uchragan paytimda meni ustozlarim va ota-onam qo'llab-quvvatlab, men hali oldinda ko'plab tanlov musobaqalar borligi va men unda albatta g'alaba qozonishim haqida aytib, meni ilhomlantirishgan. Shuningdek, o'sha xatolarni ustida ishlashim va kamchiliklarni to'ldirishim uchun kerakli bo'lgan sharoit va imkoniyatlarni yaratib berishgan. Maqsadimizdan natijaga, ya'ni muvaffaqiyatga erishishimiz uchun o'rtada bizga ko'prik bo'ladigan narsa bu intizom, ya'ni vaqtdan to'g'ri foydalanish. Mening shiorim shundaki, men vaqtimni gavharlarga almashtirishim mumkin, lekin gavharlarni vaqtlarga almashtira olmayman. Shuning uchun men nihoyatda intizom va vaqtni to'g'ri taqsimlashga rioya qilaman va men o'sha pomidor taym usullaridan va taym balans usullaridan unumli to'g'ri foydalanyapman. 11-sinfda men matematika va tarix fanlaridan yuqori darajada sertifikatlarni qo'lga kiritib, bundan tashqari davlat olimpiadalarida ham yuqori o'rinlarni olishga niyat qilganman. Odam o'z ustida ishlamasa, barcha olgan bilimlari esidan chiqib, u yana qayta bilimsizga aylanib qolishi mumkin. Men hozir barcha sertifikatlarni olgandan keyin ham o'zim ustimda ishlab, ulardan ham yuqoriroq darajalarga erishishni niyat qilganman. Bundan maqsad davlatga o'z hissamni qo'shish, uni yanada rivojlantirib, jahonga tanitish. Bu darajaga erishish uchun men 4-5 oy tinimsiz o'qib, ustozlardan maslahat olib, o'zim ustimda yana ham ishlab, qiyin paytlarda ota-onamga o'z dardimni aytib, ulardan maslahatlar olib, o'qishni davom ettirdim. Men kelgusidagi rejalarim va maqsadlarimga to'xtaladigan bo'lsak, men yurtimizni rivojlantirishga o'z hissamni qo'shish maqsadida shu kiber xavfsizlik sohasida tahsil olyapman va kelgusida kiber xavfsizlik xodimi bo'lmoqchiman. Raqamli hujumlardan himoya qilish orqali ularning farovonligini va tinchligini himoya qilishni o'z oldimga maqsad qilib olganman va men buning uchun hozir turli xil adabiyot va qo'llanmalar, ustozlarim va platformalar orqali kiber xavfsizlik bilim va ko'nikmalarini o'rganmoqdaman. Men kiber xavfsizlik yo'nalishi bo'yicha hozirda chet elda ta'lim olishni reja qilganman. Sababi o'sha yangi zamonaviy chet eldagi bilim va ko'nikmalarni oshirib, u yerdagi ma'lumotlarni o'zim bilan olib kelib, yurtimizdagi yangi yoshlarga ulashgan holatda shu kiber xavfsizlik sohasini rivojlantirish orqali yana ham o'z hissamni qo'shmoqchiman. Avvalambor moliy va ma'naviy tomondan qo'llab-quvvatlagan ota-onamga rahmat demoqchiman. Bundan tashqari shu bilimlarni olishda yordam bergan, men qo'llab-quvvatlab turgan ustozlarimga ham rahmat deyman. Men hozir avval o'z erishgan yutuqlarim haqida to'xtalib o'tdim va bu yutuqlar o'z-o'zidan bo'lib qolmagan. Bunga o'z kuchim bilan emas, balki maktabimiz jamoasi, maktabimiz rahbariyati, ustozlarim va ota-onamning ko'mak va hissalari katta. Mana shu musobaqa tanlovlarida ishtirok etishimda, olimpiadalarda ishtirok etishimda
men uchun to'g'ri va tartibli tizim yaratib bergan, kerakli, bilimli o'qituvchilarni biriktirib berganligi uchun maktabimiz direktori Otabek Ilhamovich hamda o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari Oybek Bektemirovichga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Bundan tashqari, o'sha mening ma'naviy salohiyatimni oshirishda, jamoaviy ko'nikmalarim va omma oldida o'zimni tutishimda o'z hissalarini qo'shganligi uchun maktabimiz ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari Sevara Ma'mirjonovnaga ham o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Shuningdek, mana shu milliy sertifikatlarni qo'lga kiritishimda va olimpiada tanlovlarida g'olib bo'lishimda maktabimizdagi barcha o'qituvchilarning o'z hissalari bor va ularning barchalariga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Eng avvalo, biz yoshlar uchun katta imkoniyatlar yaratib berayotgan yurtboshimizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Sababi o'sha yurtboshimizning 30-iyun yoshlar kunida nutq so'zlaganda sizlar osmonni olmoqchi bo'lsangiz, men ne uchun yelkamni tutib bermayin? Sizlarning ortingizda sizlarni qo'llab-quvvatlaydigan prezidentingiz bor degan iqtiboslari meni anchagina ilhomlantirdi va men qo'rqmasdan dadil qadam tashlashimga va oldimga katta-katta maqsadlarni belgilab olishimda yurtboshimizning o'rni beqiyos. Men yana shuni mamnuniyat bilan aytgan bo'lardim. Shu Xo'jobod tuman ixtisoslashtirilgan maktabida o'qish davomida men ko'plab jamoa bilan ishlash ko'nikmalarini egalladim va jamoamiz bilan birgalikda ko'plab yutuqlarga erishdik. Xususan, maktabimizning Zakovat intellektual klubi jamoasi a'zosiman va biz jamoamiz bilan birgalikda maktabimiz sharafini himoya qilish maqsadida viloyatdagi va respublikamizdagi zakovat o'yinlarida ishtirok etib, maktabimiz sharafini himoya qilib kelmoqdamiz. Bundan tashqari, yurtboshimizning hozirgi yoshlarga yaratayotgan imkoniyatlari va ana shu startaplarga bo'layotgan e'tibordan to'g'ri va unumli foydalangan maqsadda maktabimizdagi o'quvchilar bilan birgalikda jamoa shakllantirdik va o'zimizning yangi startap loyihamizni tayyorladik va uni viloyatimiz hokimi Shuhratbek Qo'shaqboyevichga taqdim etdik va bizning loyihamiz ularga ma'qul keldi va biz bu loyihamiz ustida ishlashimiz, yangi bilim va ko'nikmalar oshirishimiz uchun bizlarga kerakli bo'lgan mutaxassis va ekspertlarni biriktirib berdi va biz hozirda ham jamoamiz bilan birgalikda o'sha loyihamiz ustida ishlarni olib bormoqdamiz. Men jamoa bilan ishlashda shuni anglab yetdimki, kuch birlikda ekanligi, jamoaviy ishlasak bizni hech kim yenga olmasligini anglab yetdim va men jamoa a'zolarining barchasini hurmat qilaman va men ular bilan birgalikda ko'plab yutuq va marralarga yetishimga ishonaman.